bu dunyo shunchalik sirlarga to'laki ba'zilar yonimizda lekin buni biz bila olmaymiz butun dunyo bo'ylab joylashtirilgan abelisk toshlar kim ularni nima maqsadda butun sayyoraga joylashtirishi mumkin edi qur'onda abelisklar haqida juda qiziq narsalar aytilganki shu nuqtai nazardan biz bu masalani juda keng doirada ko'rib chiqamiz misr piramidalaridan nikola teslagacha qurondan shaytonga va dajjolgacha agar siz payg'ambarlar bilan ajoyib aloqada bo'lgan videoga tayyor bo'lsangiz boshlaymiz Kandagi bir guruh ruhoniylar istanbulda amalga oshirish uchun katta reja tuzdilar ruhoniylar istanbulga kelib ularni niqob qilib fotihdagi tosh yaqinidagi xonani ijaraga olishdi kunlar davomida xonadan chiqmagan rohiblar diqqatni torta boshladilar tuproq va tosh bo'laklari xonadan to'kilganidan keyin ular shubha uyg'otishdi politsiya reyd uyushtirishni boshladi politsiya xonaga kirganida ular duch kelgan manzara gollivud filmlarini eslatardi xona ichida boshlangan qazishmalar ular ma'lum bir tosh ostida chambarli toshgacha cho'zilgan tunnel paydo bo'ldi tunnelga tushib qolgan vatikanlar ushlandi deportatsiya qilindi va tunnel yopildi <laughs> ruhoniylar istanbuldagi bu abelis tosh ostida nima qidirishgan tushuntirishlar shuni ko'rsatmoqdaki o'ylaymanki qiyomat kelmaguncha chambarli toshning ostidagi sirga erishish mumkin emas ammo ba'zi odamlar tosh ostida qandaydir katta sir borligini juda yaxshi bilishadi agar sizlardan kimdir bu haqida eshitmagan bo'lsa men sizga chambarli tosh ostidagi narsalar haqida aytib beraman lekin avval Sultan ahmed maydoniga sirli sayohatga chiqaylik toshi tuprog'i oltin so'ziga oxirigacha loyiq bo'lgan va tarixi bilan dunyoning eng muhim markazlaridan biri bo'lgan buni istanbulda yashaganlar yoki tashrif buyurganlar yaxshi biladigan sulton ahmed maydonidagi ajoyib abelisklar ular aql qilmas tarixga va nazariyachilar tomonidan aytilgan sirli davolari bilan katta sirga ega siz hozir istanbuldagi eng qadimgi binoga qarayapsiz 3570 yillik obelisk payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi va sallam tug'ilishidan 2100 yil oldin gapirish juda oson tasavvur qilinga uzunligi 20 metr va og'irligi 200 tonna bo'lgan bu gigant ilgari bu yerda bo'lmagan Miloddan keyingi 390 yilda istanbulga olib kelingan misrning karnak shahridagi amonra ibodatxonasi bu yerda tosh yasalgan va 2000 yil turgan Sultan ahmed masjidi va ayasofiya masjidining yonida joylashgan bu toshning teodos yusyut deb nomlanishining sababi shundaki uni istanbulga olib kelgan odam rim imperatori teodosiy edi albatta bunday davrda misrdan istanbulga bunday ulkan ustunni olib kelish oson bo'lmagan birinchi navbatda bu o'lchamdagi konstruksiyani tashiy oladigan katta kema bo'lmagani uchun uzunligi 30 metr bo'lgan tosh birinchi bo'lib kesilib istanbulgacha 20 metr uzunlikdagi toshga aylandi albatta u istanbulga kelganida jarayon tugallanmagan edi ular qanday qilib portdan sulton ahmedga e bunday tizilmani olib kelishlari mumkinligi haqidagi savol alohida muammo edi abelisk istanbulga qanday olib kelinganini yaxshiroq tushunish uchun biz amerikadagi abelisk qanday ko'chirilgani haqida olingan fotosuratlarni ko'rishimiz mumkin u faqat katta temir yo'lni o'rnatish orqali juda uzoq vaqt davomida tashilishi mumkin edi albatta bugungi sulton ahmed maydoniga abelisk olib kelingan paytda rim imperatorlarining gipodromi bo'lgan va u bugungi ko'rinishdan tubdan farq qilgan turkiyaning ko'p joylarida bo'lgani kabi istanbulning har bir burchagi abelistlarga to'la sayyoramizning qolgan qismi bundan farq qilmaydi dunyoni qayerga bormang qadim zamonlardan qolgan sirli abelistlarni ko'rish odatiy holdir nima uchun ular butun dunyoda ongli ravishda dunyoning to'rt xil burchagiga joylashtirilgan qur'onning to'qsoninchi oyatida mayda surasida abelistlar shaytonning ishi ekanligi va ular bilan ehtiyot bo'lishimiz kerakligi aytilgan albatta oyatda tilga olingan abelistlar arablar tomonidan o'sha paytda kaba atrofida qurilgan va tafsirga ko'ra butlar nomidan qurbonlik qilinadigan abelistlar bo'lgan bugun butun dunyoni o'rab turgan abelistlar haqida nima deish mumkin ular shaytonning ishi bo'lishi ehtimoli qanday uzoq vaqt davomida musulmonlar haj paytida shaytonga tosh otish deb nomlanuvchi toshlar otilgan abelisk bilan sultonahmeddagi bu abelisk deyarli bir xil tasvirga ega bo'lishi biroz o'ylantiradi bugungi kunda shaytonni toshburon qilish hodisasi uzoq vaqt davomida o'tkazilgan bu abelisk o'rniga devor shaklidagi ulkan tosh qo'yildi endi biroz chuqurroq nazar solaylik siz sehrlangan jodulangan obyektlarni bilasiz masalan siz ko'milgan xazinalar topilmasligi uchun jinlar ishlatadigan va o'sha kemaga sehr tashlanishini eshitgan bo'lishingiz mumkin dunyo bo'ylab abelistlar ham shu maqsadda sehr qilinganligi va ular tarqatadigan energiya chastotalari bilan odamlarga ta'sir qilishi mumkinligi uzoq vaqtdan beri iddao qilinmoqda boshqa tomondan fir'avnlar o'z xalqi uchun qurgan bu abelislar vaqti kelganda ularni hayotga qaytarishiga ishonishgan biz bilamizki ularning toshlari shu maqsadda turli sehrlar bilan bezatilgan fir'avn o'limdan keyingi hayoti uchun quyosh bu abelistklarni to'liq ko'rishi kerakligiga ishongan bugun quyosh chiqdi va qayerga chiqsa u bu abelistlarga tegishi mumkin chunki quyosh bir joyda botgan bo'lsa ham boshqa mamlakatdagi abelisk quyosh bilan aloqa qilishga tayyor shuningdek <fraun> mas'ullar bu abelistlar atrofida aylanib har xil atmosfera hodisalari sodir bo'lgan vaziyat va sanalarda turli marosimlarni bajarishgani kuzatiladi bu toshlar haqiqatdan ham sehrlangan bo'lishi mumkinmi evliya chelebe sayohat kitobida istanbuldan topilgan o'n yetti talisman toshini tilga oladi istanbulning turli joylarida tarqatilgan bu talisman toshlarining har biri har xil vazifa uchun sehrlangan edi ulardan biri surgeon pasa shahrida joylashgan arkadiu ustuni biz qanday chastota chiqarayotganini bilmasakda evliya chelebe qachon uchuvchi qushlar bu ustunning ustidan o'tib ketsa ular sirli tarzda o'lib yerga yiqilib tushishini aytdi odamlar ustun atrofiga kelishadi va o'lik qushlarni yig'ib olishadi bu menga nikola tesla g'oyasiga tegishli xotira qurolini va dunyoning ko'p joylarida sodir bo'lgan sirli ammoviy qushlarning o'limini eslatdi agar arkadiy ustuniga qaytsak sayohatnomada qayd etilgan yana bir diqqatga sazovor voqea shundaki bu talisman ustuni payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam tug'ilgan kuni yorilib ketgan ajabo payg'ambarimiz tug'ilishi bilan yer yuzidagi talismanlar buzilganmi sayohat kitobidagi talisman ustunlaridan yana biri Sultan ahmeddagi ilon ustuni ilonlar ustuni 4 yuz yillikda bu yerga keltirilgan va istanbulni zarar zararkunandilar va sudralib yuruvchilardan tozalash uchun sehrlangan aytiladi aytilishicha yangi ayancharlar ilon ustuni boshiga qilich bilan urib uni yopganidan so'ng uning sehri <imitansiyahri> sindirilgan va o'sha paytda butun istanbulni ilon qirqqiz bosh va chayon kabi hayvonlar bosib olgan vizantiya imperiyasi davrida konstantinopolda yashagan nasroniy xalqlari orasida mashhur bo'lgan e'tiqodga ko'ra dajjol o'ldirilganda shayton o'z ovozini dunyoga yetkazish uchun abelistlardan foydalanishi aytilgan keling tosh ustunlar haqiqatdan ham chastota tarqatadimi degan savolga kelamiz bu savol bo'yicha izlangan dunyoga mashhur olim esa nikola tesla edi nikola tesla o'z uyiga uch marta aylanmasdan kirmagan u sonlar va chastotalar bilan ovora bo'lgan olim edi ma'lum bo'lishicha u hozirgi smartfonlardan tortib simsiz vifi texnologiyasigacha bo'lgan ko'plab ishlanmalarning asosiy egasi bo'lgan uni tirikligida qadrlamadilar lekin vafotidan keyin energiya taqsimoti ustida ish olib borganida misr piramidalari u e'tibor qaratgan va hatto ilhomlantirgan narsalarning tepasida edi yaxshi lekin nima uchun teslaning so'zlariga ko'ra misr piramidalari ular o'ylaganidan ancha boshqacha maqsadda xizmat qiladigan tuzilmalar edi nima haqida gapiryapsiz tushunmadim deyishingiz mumkin piramidalar aslida fir'avnlarning qabrlari emas ular ulkan biral energiya ma'lumotlaridir ha teslaning so'zlariga ko'ra misr piramidalari simsiz ulkan biral energiya uzatgichlari bo'lgan tesla dunyoning shimoli va janubiy qutblarini cheksiz energiya ishlab chiqaradigan elektr generatori deb o'yladi shunday qilib misr piramidalari tasodifiy joylashtirilgan va ma'lum qonunlar doirasida qurilganligini hisobga olsak tesla minorasi amerikada yer orbitasi va ekvatorial aloqalarni hisoblab o'rnatildi teslaning aytishicha misr piramidalari haqida hech kim gapirmagan va eshitilmagan sirdan ilhomlanib ushbu simsiz aloqa stansiyasini qurdi tesla to'g'ri yo'lda edi simsiz aloqa mumkin edi ming yillar oldin yashagan odamlar ongli bo'lganlar qanday qilib bunday texnologiya qadimgi odamlardan ilhomlangan bo'lishi mumkin darhol quyidagilar esga olinadi ehtimol o'tmishda odamlar biz o'ylagandek texnologiyaga qaytishgan hatto bugun ham ular biz hali kashf qilmagan ko'p faktlardan xabardor edilar bu esa haqiqat birinchi inson odam alayhissalom yaratilishi bilan alloh va farishtalar unga narsalar va narsalarning haqiqatini o'rgatdilar ya'ni odam alayhissalomdan buyon ko'p marta ehtimol biz ilg'or texnologiyalarga erishdik lekin nuh alayhissalom to'fonini ham halok bo'lgan qabilalarni ham ko'rib chiqsak inson hayoti ortga qaytdi va vaqti vaqti bilan yana davom etmoqda to'rt ming yil oldin odamlar hozir biz bilmagan narsalarni bilishar edi garchi biz aniq taxmin qila olmasakda teslaning shubhalari bizning misr piramidalari va u yerda qurilgan talismanli abelistklar o'rtasida chastota bo'lishi mumkinligiga olib keladi bunday vaziyatda biz so'rashimiz kerak bo'lgan savol bor agar abelistklar chastotali uzatuvchi vazifasini bajarsa bu chastota nimaga xizmat qilishi mumkin bundan tashqari dunyodagi deyarli barcha abelistlar dunyoning asosiy nuqtalarida joylashgan shuningdek ular dunyoning qaysi nomlaridan foydalanishlari mumkinligi haqidagi haqiqatni ham oldimizga qo'yadi bizning asab tizimimizda inson tanasini o'rab turgan energiya ko'payib borayotgani kabi biz ham xuddi shunday yer yuzida salbiy va ijobiy energiya oqimlari borligiga ishonamiz bu chiziqlar butun sayyorani yerning geologik tuzilishining energiya maydonlari sifatida aylantiradi dunyo tarixida mavjud bo'lgan sivilizatsiyalar bu energiya liniyalarining mavjudligini bilib shu yerlarga o'z aholi punktlarini va yo'llarni qurdilar o'tgan asrning yigirmanchi yillarida alfred vatkins bu chiziqlarga bashoratchi nomini berdi nikola tesla ushbu liniyalar yordamida elektr energiyasini ishlab chiqarish yo'llarini izlagan bugun qaraganimizda abelikslar ushbu chiziqlar ustida joylashgani diqqatni tortadi bu ustunlar juda katta e'tibor yo'linganki, bir necha asrlar ilgari men video boshida aytib o'tgan chambarli toshning ostida payg'ambarning mol mulki yashiringan qiyomatdan oldin yana yerga tushadigan bir payg'ambar men iso alayhissalom haqida gapiryapman ha vatikqandagi ruhoniylar chambarli tosh yonidagi xonani bejiz ijaraga olmagan va uning ostida tunnel qazmagan chunki chambarli tosh ostida buyuk sir kutib turgandi. hezorfen husayn Chelebi 1670 yilda yozgan tengkiyi kitobida chambarli tosh ostida yashiringan sir haqida gapirdi hezorfen husayn Chelebi Melodi 329 yilda u tovuq bozorida qizil abelistni ya'ni chambarli toshini u yerga qo'yish sababini aytadi helen adam xatun quddusga tashrifi chog'ida u yahudiylardan iso payg'ambarning ko'p narsalarini konstantinga sovg'a qilib yubordi lekin bir muncha vaqt o'tgach biz bu muqaddas narsalarning kelgusi avlodlar uchun qadr qimmatini bila olmasligini va ular xazinani zararlashidan qo'rqib yashirishga qaror qilishadi shunday qilib ular yer ostidan xona qurdilar va bu xonadan hazrati iso alayhissalomning barcha narsalarini joylab yana tuproq bilan yopdilar xazina qayerda ekanligini unutmaslik uchun u yerga chambarli toshni o'rnatishdi chambarli toshni ko'chirishning iloji bo'lmagani uchun uning ostidagi xazinaga yetib borishning iloji yo'qdek tuyuladi chambarli toshni tiklash loyihasining birinchi bosqichini amalga oshirgan arxitektura direktorlar kengashi raisi abdulqodir akpinar agar qiyomat kelmasa yoki urush holatida buzilmasa hech qachon hech kim chambarli tosh ostidagi qoldiqlarga erishai olmaydi deya o'z fikrini bildirdi chambarli tosh ostidagi sirli xona usmonli davrida ham tez tez tilga olinishi ota turkning ham e'tiborini tortdi ota turk yevropadan turli arxeologlarni olib kelib natijalarga erishishga harakat qiladi qavatning tagini turli xil xaritalar bilan yashiringaniga ge guvoh bo'ldi va u ham natijaga erisha olmadi o'ylab ko'ring kim biladi yer yuzidagi qaysi tosh ostida nima yashiringan agar biz talismanli toshlar chiqaradigan jinlar chastotasiga kelsak istanbuldagi obelis o'sha paytdagi chiziqlar hisoblab qo'yilgan bo'lishi mumkin lekin ular ayosofiya masjidi va sulton ahmed masjidi kabi ikkita buyuk muqaddas bino o'rtasidagi abelist joylashuvi ular hisobga olmagan vaziyat bormi menimcha chastota sozlamalari har kuni ko'tarilayotgan azon tovushlari tufayli allaqachon buzilgan eng yaxshi ezgu tilaklar bilan bu fan ko'rishguncha